Avvalambor, barchaniga assalomu alaykum. Bugun biz ushbu master klassimiz orqali O'zbekistonda bo'lib o'tadigan TOPIK imtihoniga qanday qilib shaxsiy kabinet ochishni o'rganamiz. Avvalambor bir narsani aytib o'tay. Yozda 2022 yil yozda bo'lib o'tgan 83 TOPIK imtihoniga agar siz shaxsiy kabinet ochgan bo'lsangiz, ushbu shaxsiy kabinet bilan bu yog'iga davomiy tarzda registratsiya qilib borsangiz bo'ladi. Parolingizni unutgan bo'lsangiz, registratsiya qilayotgan paytingizda telefon raqamingiz orqali parolingizni tiklashingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari o'sha paytda registratsiya qilganingizda yana bir bor hali ham ishlayotganligini bir bor tekshirib qo'ying, mabodo bilib bo'lmaydi. Endi yangi ochadiganlar uchun keladigan bo'lsak, avvalo telefoningizdagi kompyuteringizdan biror bir internet brauzeriga kiring. Internet brauzeriga kirganingizdan so'ng yuqoridagi qismga topik tashkis nuqta uz deb yozib saytga kiramiz. Saytga kirsangiz mana shu tasvir paydo bo'ladi. Kirgandan so'ng biz yaxshisi o'zbek tiliga o'tkazib olamiz. Tilni o'zbek tiliga o'tkazib oldik. Undan keyin ro'yxatga o'tish tugmasini bosamiz. Bu hali ro'yxatdan o'tmaganlar uchun. Allaqachon ro'yxatdan o'tganlar shaxsiy kabinet tugmasini bosib, kabinetingizni tekshirib qo'ying. Ma'lumotlaringiz to'g'ri turganligini. Xo'p, endi hozirda hech kim sinovga rozi bo'lmadi. Shuning uchun men o'zimni onajonimni nomlariga shaxsiy kabinet ochib ko'raman. O'zimnikiga ochay desam, o'tgan safar sinov tariqasida o'zimnikiga ochib bo'lganman. Onajonim baribir kirmaydilar, shuning uchun sinovga ochsak bo'laveradi. Birinchi yilni tanlaysiz, keyin tug'ilgan oylari, keyin esa tug'ilgan sanani tanlaymiz. Shunda 1977 yil 6 oy 19 sana bo'lib chiqdi. Keyin kasbingizni tanlaysiz, o'qituvchi, davlat xodimi, kompaniya xodimi, tadbirkor, uy bekasi, o'qituvchi, ishsiz boshqalar bor ekan-a, biz uy bekasini tanlaymiz. Jinsiga o'z jinsingizni tanlang. Keyin siz hozirda qayerdasiz, O'zbekiston yoki boshqa mamlakatda, shuni tanlashingiz kerak. Onajonim hozirda O'zbekistondalar, O'zbekistonni tanlaymiz va keyingi tugmasini bosamiz. Ha, men roziman. Men foydalanish shartlariga roziman degan tugmani ham bosishimiz kerak ekan. Keyin keyingi tugmasini bosamiz. Ko'rib turibsiz, u darajada murakkab emas. Emailga o'zimnikini kiritaman. Ha, parol o'ylab toping deyilyapti. Topik kichikcha 2023. 2023. Parol qo'yotganingizda albatta harf, simvol va raqamlardan iboratligini tekshirib oling. Biz kelib chiqishi koreys emasmiz, boshqalarni tanlaymiz va keyingi tugmasini bosamiz. Endi hujjat turini tanlang deyilyapti. Bu yerda sizda pasport, ID karta yoki xorijiy pasportlar uchalasidan birini tanlashingiz kerak. Biz oddiy pasportni tanlaymiz. Pasport seriyasini kiritamiz. Pasport seriyasi pasportning laminat qismi o'ng yuqori burchagida bo'ladi. Pasport raqami degan yozuv ham turibdi. A, B shunchaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 raqamdan iborat ekan. 7gacha raqam kiritdim. Shunchaki taxminni yozdim. Endi PIN, PINFL raqam kiritamiz. Bu raqam pasportingiz, mana bu yerda ham turibdi. Pasportimizning laminat qismini pastki qismida bo'ladi. Buni qanday hisoblasangiz bo'ladi. Orqadan 2 raqamni chiqarib tashlab, 14 raqam sanaysiz. Jami 16 raqam bo'layapti. Mana shu 16 raqamga kelib olasiz-da, shu yerdan boshlab 14 tasini kiritasiz. Ikkitasi oshib qolishi kerak. Bu yerdagi raqamdan kelib chiqadigan bo'lsak, 3 dan boshlab kiritishimiz kerak ekan-a.
takrorlayman. Oxirida ikkita ortib qolishi kerak. Demak, biz ortdan 16-chi raqamni yozishdan boshlashimiz kerak. Undan oldingilari nima? Undan oldingi harfdan keyingi 22 pasportining yaroqlilik muddati bo'ladi. Keyingisi yili, oyi, kuni bo'ladi. Va 12-chi kungacha ekan, 2022 yil 12 avgustgacha pasport ekan bu. 12 dan keyin ham bitta raqam bo'ladi. Shu raqam qoladi-da, keyingi raqamdan boshlab kiritishingiz kerak. Misol uchun, meni onajonimning pasportlari 2027 yil 18 yanvargacha ekan. Demak, F, birinchi F harfi jinsi mana bu yerda M, bu erkak kishimning pasporti ekan. Qizlarnikida F bo'ladi. F dan keyin 27 raqam turibdi. U yaroqlilik muddat yili, keyingisi 01 oyi, keyingisi 18. Bu yerda kuni turibdi, yaroqlilik kuni va undan keyin 3 raqami turibdi onajonimlarga. Demak, bu 3 gacha kiritilmaydi. Mana shu 3 dan keyingi raqam 4 dan boshlab kiritaman o'zi aslida. Men esa bu yerda shunchaki 14 ta raqam yozaman. Shunchaki 1, 2, 3, 4, 5 qilib 14 raqam yozdim. Siz esa pasportingizdan kelib chiqib yozing. Agar shu yerda bitta raqam xato ketsa ham sizni imtihonga kiritmaydi. Chunki siz boshqa inson shaxs pasportini olib kelgan bo'lasiz. Ismi, familiyangiz, rasmingiz hamma narsa to'g'ri kelgani bilan bitta raqam to'g'ri kelmasa ham bu pasport sizniki emas, boshqa shaxsniki hisoblanadi. Shuning uchun ushbu raqamlarni 2, 3 martalab tekshirib oling. Keyingi tugmasini bosamiz. O, allaqachon band. Kimdir taxminan bosib ko'ribdi. 14 raqam kiritdik. Endi koreyscha ismlarni kiritamiz. Birinchi yuqori qismiga koreyschalab ismingizni yozasiz. Onalari Fatih, ismlari Fatima, familiyalari esa Toshmatova bo'ladi. Biz Toshmatova deb yozamiz. Koreyscha ism familiya masalasiga keladigan bo'lsak, bu birda bir hammasi o'ta muhim emas. Muhimi sizni qanday chaqirishni bilishlari kerak. Va ba'zi yerlarda imloviy xatoliklar ketadigan bo'lsa ham hech narsa qilmaydi. Muhimi ostidagi inglizcha ism familiyangiz. Bu pasportning laminat qismida qanday bo'lsa shunday yozilishi kerak. Laminat qismida pasportimizdagi ismga e'tibor bersangiz, hammasi katta harf bilan yozilgan, to'g'rimi? Demak, biz ham hammasini katta harf bilan yozishimiz kerak. Fatima Toshmatova. Keyingisi fuqarolik. O'zbekiston, millat o'zbek. Menimcha bu yerda hamma millat ham, fuqarolik ham o'zbek bo'lsa kerak. Ishtirok etishdan maqsad chet elda o'qish, bandlik, turizm, akademik tadqiqot, bilim darajasini tekshirish, Koreya madaniyatini tushunish, boshqa viza, kredit, immigratsiya dasturi kabilar bor ekan. Eng ko'pchilik topik imtihonini chet elda o'qish maqsadida topshiradi. O'zingizdan kelib chiqib tanlashingiz mumkin. Keyingi savol, imtihon to'g'risida qayerdan eshitdingiz? Radio, gazeta, jurnal, ta'lim muassasasi, reklama, qarindoshlar, do'stlar, internet, boshqalar. Shaxsan men internet orqali tanishdim, shuning uchun internetni tanlayapman. Mana bu bevosita topik saytidan xabarni oldimman. Siz ham o'zingiz qayerdan eshitganingizni tanlang. Bular o'ta muhim emas, bular nega kerak? Topik markazi statistika uchun kerak. Bizni topik topshirgan o'quvchilarimiz ko'proq qayerdan olishyapti bunday ma'lumotlarni degan statistikani o'rganishadi ular. Shuning uchun kerak xolos. Va keyingisi tugmasini bosamiz. Keyingisida endi adres kiritilar ekan, manzil. O'zbekiston, shahar. Namangan viloyati, Chortoq tumani, ko'cha. Sukkonlar ko'chasi 72-chi xonadon. Pochta indeksini esa man
Ushbu videoni ostida link qoldiraman. Shu link orqali kirib, pochta indeksingizni bilib olishingiz mumkin. Ushbu linkda hamma hududlarni pochta indeksini ko'rsangiz bo'ladi. Bizni tumanni pochta indeksi 161 3'ten 0. Yuqorida aytib o'tganimdek, video ostidagi link orqali kirib, pochta indeksingizni ko'rib olishingiz mumkin. Bu Telegram kanalimizda bor edi hamma. Odiyotchi. Ancha yuqorilab ketib qopti. Mana bu sayt ekan. Golden Page degan saytda pochta kodlari bor ekan. Mana shuni yozsangiz ham bo'ladi yoki post ostida qoldiraman, video ostida yozib qoldiraman buni. Saytga kirsangiz O'zbekiston pochta indekslari chiqadi. O'z viloyatingizni tanlaysiz. Va bu yerdan sizni tumaningizni tanlaysiz. Tuman yoki shahringizni, hududingizni qarasangiz, to'g'risida pochta indekslari turgan bo'ladi. Keling, kattalatib ko'rsatay. Mana bunisi eskirgan pochta indeksi, mana bu eng oxirisidagisi yangisi ekan. Misol uchun, Chortoq tumanini topadigan bo'lsam, men Toshbuloq, To'raqo'rg'on, Uychi, Uchqo'rg'on, Chortoq. Chortoq 1'ga qaraymiz, markaziy pochtaga qaraymiz. Kodi 161 3'ten 0 ekan. Siz ham o'zingiznikini mana shu usuldan foydalanib topsangiz bo'ladi. Avvalo men tashlab qo'ygan linkni bosib yoki goldenpage.uz tire uz tire pochta yana tire qo'ysangiz ham to'g'ridan to'g'ri kirsa bo'ladi. Bu yog'i tushunarli, hozir shu yergacha. Endi pochta indeksini ham oxiri kiritganimizdan so'ng keyingi tugmasini bosamiz. Keyingi tugmasida telefon raqam kiritish kerak. Xo'p. Qodirjon, hozirda bo'sh telefon raqamingiz bormi? Top saytiga registratsiyadan Ha, shuni menga yozib yuborasizmi? WhatsApp'tan yozib yuboring. Kiritamiz bu yerga. Mabodo kod borib qolishi mumkin. Oldingi safar borar edi. Hozir boradimi yo'qmi bilmayman. Sayt biroz yangilanibdi. Hop, 91'lik 295 49 48'ni kiritemiz. İkincisi, hoxlasan iki tane rakam kiritip koysan ham bolar ekan. Hoxlasan bitti. O yok olup kaldı. Rakamını kiritkenden sonra keyingisi tugmasını basınız. Hop, en muhim joylardan biri geldi. Endi resim ve pasportni yuklashimiz kerak ekan. Rasmda ma'lum bir cheklovlar turibdi. 354 ga 472 piksel bo'lishi kerak ekan. Avvalo har qanday rasmingizni yuklab ko'ring, o'zingiz rasmingizni. Menda hozirda onajonimni 3 ga 4 rasmlar mavjud emas, shuning uchun singlimni rasmini kiritib turamiz. Qabul qildi. Mabodo siznikini qabul qilmadi deylik. Bunday holatda yuqorida mana bu saytga kiring. Saytga kirsangiz, rasmni bepul, razmerini o'zgartirib, o'lchamlarini o'zgartirib oladigan sayt bor. Bu yerga kirganingizdan so'ng rasmni tanlaysiz. Tanlab turib, izmenit razmer tugmasini bosing va sizga necha razmer kerak bo'lsa, shunisini shuni yozasiz bu yerga. Bizdan necha so'ragan edi? 354 ga. O. 354'e 472 soralgani. Bildingmi? Resim o'zgardi ve saqlash tugmasini bosamiz. Nomini bir yozib qo'yaylik.
Mana bu papkaga yuklandi mana. Mabodo sizniki to'g'ri kelmasa, shundan to'g'irlab olib ketishingiz ham mumkin. To'g'ridan to'g'ri ko'p rasmni qabul qilyapti. Indamasdan hozirda. Oldingi safar juda injiqlik qilgan edi. Rasmlarning ko'pini tanlamagan edi. 3-4 rasmimiz 354 ga 472 pikselda. Kattaligi esa 200 kilobaytdan oshmasligi kerak. Yoki 200 kilobayt atrofida bo'lsin. Pasport nusxasi esa 1 megabaytdan 2 megabaytgacha bo'lsin ekan. Yuklash tugmasini bosamiz, pasportni tanlab yuklaymiz. Pasport ham joylandi. Ro'yxat ikkalasini ham bir bor tekshirib olib, ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Ro'yxatdan o'tib bo'lindi. Endi pasport seriyasini kiritishimiz kerak. Boya nima deb kiritdik? Taxminan yozgan edik, AB deb yozgan edik-a. 7 gacha yozgan edik. Parolchi? Parolga topik kichikcha 2023 degan edik-a. Mana barcha ma'lumotlar kiritilib turibdi. Xohlasangiz rasmni o'zgartirsangiz ham bo'ladi kirib. O'zgartirishni bekor qilish. Shaxsiy kabinetingizga kirganingizdan so'ng ma'lumotlarni o'zgartirish tugmasini bosib, xohlagan shaxsiy ma'lumotingizni o'zgartirsangiz bo'lar ekan. Mana bu pasport raqamingizdan tashqari ekan. Pasport raqamini o'zgartirishga ruxsat bermayapti. Parolni o'zgartirsa bo'lar ekan, tug'ilgan yil oy kun, ism familiyani o'zgartirsa bo'lar ekan. Ism ham o'zgarmayapti. Demak, ma'lumotlarni kiritayotganda diqqatli bo'ling. Asosan rasm va pasport kopiyasini o'zgartirsa bo'lar ekan. O'zgarishlarni saqlash tugmasini bosamiz. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman, savol-javob o'tishdan avval. Agar siz birinchi marta shaxsiy kabinet ochayotgan paytingizda ko'k pasportingiz bilan ochgan bo'lsangiz, bu safar endi xorijga chiqish pasporti bilan ochib ko'ring. Avvalgisini qabul qilmaydi, chunki uni pasport raqamlari saqlanib bo'lib qolib ketganda xotirasida kompyuterda. Mana topik saytini bir marta ko'kda, bir marta qizilda ochsa bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Eng yaxshisi login parolni esdan chiqarib qo'ygan o'quvchilar registratsiya paytidagi telefon raqami orqali parolni tiklanadi. Buni iloji bo'lmasa esa nomeringiz misol uchun sotuvga chiqib ketgan bo'lishi yoki hozir ishlatmayotgan bo'lishingiz mumkin. Shu nomerga qo'ng'iroq qilib ko'ring. Sotuvga chiqqan bo'lish ehtimoli juda yuqori. Qo'ng'iroq qilib shunaqa topik saytida shaxsiy kabinet ochgan edim va hozir o'sha paytda shu nomerni ishlatayotganini kiritgan edim. Hozirda qayta tiklash uchun sizni telefoningizda parol bor edi, shuni aytib yuborsangiz, men kirib, raqamlaringizcha hamma narsani o'zgartirib olaman deb aytib, shu orqali bir marta kirgandan so'ng, shaxsiy kabinetga kirib, parolingizni o'zgartirib oling. Ma'lumotlarni o'zgartirishga kirib, parolni o'zgartirsangiz bo'ladi. O'zgartirib, kirib, o'chirasiz, keyin saqlash tugmasini bosib qo'ying. Xo'p, endi savol-javoblarga o'tamiz. Kimda savollar bor? Avvalo, topik saytiga registratsiya o'tish bo'yicha savollaringiz bo'lsa eshitaman. Xo'p, iPhone ismli o'quvchimiz mikrofon yoqish tugmasini bosib qo'ydim. Yana bir marta mikrofonni bosib savolingizni yo'llab ko'ring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kamerani yoqsam bo'ladimi? Ko'rsatmoqchi edim. Albatta yoqsangiz bo'ladi. Faqat ogohlantirib o'taman, suhbatimiz yozib olinmayapti, yodingizdan chiqmasin. Qattan o'zgartirsa. Mana hozir parol bilan ID'ni kiritdik, mana bunaqa yozuv chiqib qolyapti-da, shunga. Ko'ra olasizmi, bizga ko'rinmayapti. Siz allaqachon ochgansiz, deyaptimi? Buni hozir boya qiluvdik. Siz avvalroq ham topik saytga shaxsiy kabinet ochgansiz, to'g'rimi? 5 minut oldin ochdik-da. Ha, demak qayta ocholmaysiz unga yana bir bor. Eskini login va parolni kiritib kirishingiz kerak. Loginga. Yo'q, biz hozir yangitdan ochdik-da, endi birinchi ochilishi bu.
Shaxsiy pasportingiz sizga avval shaxsiy kabinet ochilgan bu pasportingizga. Bo'lmasam bunday demaydi odatda. Misol uchun hozir onajonimlarga ochilmagan edi, ochdik. Hech qanday qarshilik bo'lmadi. Siz ham avval ochgansiz menimcha. Yo, hozir bunga ochdida, bundan bu telefondan to'liq chiqib ketmadingmi bilmayman. Chiqib ketuvding, undan keyin orqasidan yana qaytadan login qilamiz desak, kirmayapti hozir. U kichkina bolada 2005 yil bola edi, yaqinda endi ochildi bunga. Birinchi ochilishi edi. Aha, tushunarli. Bo'lmasam mana bunday qilaylik. Hozir bu muammoni bunday yo'l bilan hal qilib bo'lmaydi-da. Qodirjon adminimizlardan kanalimizga o'z Telegram linklarini yozib qoldirishlarini so'rayman. Adminga murojaat qiling bu masala bo'yicha. Yordam beradilar hozir. Bu shaklda hal qilib bo'lmaydi bu masalani. Tushunarli. Aha, rahmat. Rahmat. Ma'lumot parollaringizni bersangiz harakat qilib ko'radilar. Aha, xo'p, rahmat. Biror bir kompyuter yoki telefonda shaxsiy kabinetine kirganda albatta chiqish tugmasini bosib qo'yib keyin odatlaningni bo'lmasam boshqa qurilma orqali kirayotganingda bu bo'yicha muammo bo'ladi. Hop, savollar bo'lmasa mikrofonni o'chirib qo'yamiz. Keyingi savolga o'tamiz. Kimda qanday savollar bor? Topik saytiga shaxsiy kabinet ochish bo'yicha. Hop. Ha, shaxsiy kabinetni qaysi telefonda yoki qaysi kompyuterda ochishgan bo'lsangiz, shunga qayta kirib, chiqish tugmasini bosib qo'yishingiz kerak, deyishyapti. Rahmat, Diyorbek. Hop, boshqa savollar yo'qmi? Mikrofonni bevosita o'zingizni ham ocha oladigan qilib yoqib qo'ydim. Faqat savol borlar yoqamiz, bo'lmasam shovqin bo'lib ketadi. Faqat hozir topik bo'yicha berilyaptimi yoki boshqa savollar bo'lsa ham berish mumkinmi? Avvalambor Topik saytiga shaxsiy kabinet ochish masalasi bo'yicha savollarni eshitamiz birinchi bo'lib. Bo'lmasam keyin erkin mavzuda savollarga o'tamiz. Ha. Hammaga shaxsiy kabinet ochish tushunarli bo'ldi. Bu bo'yicha hech kimda muammo yo'q. Tushunarli. Endi erkin mavzudagi savollarga o'tamiz. Birin-ketin. Mavzuimiz ham endi erkin mavzu deganda umumiy topik va koreys tiliga oid bo'lsin. Boshqa joylarga chiqib ketib qolmaylik. Avvalambor mikrofon tugmasini yoqib, salom berib ko'ring. Salomingizga alik olsam, demak sizni yaxshi eshitayotgan bo'laman. Keyin savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir kiruvdimda men naqa o'tkazib boribman. Videosini tashlab qo'yasizmi kanalingizga? Ushbu suhbatimiz tugashi bilanoq kanalga tashlab qo'yaman. Rahmat. Hop, keyingi savol. Unaqa murakkab narsa emas. Misol uchun ko'pchilikdan pulga registratsiya qilib beradiganlar ham birinchi marta qilib ko'rishgan, qo'l urib ko'rishgan. Hech kim onasidan registratsiya qilishni, kabinet ochishni o'rganib qolmagan. Faqat ularni sizdan ustun jihati shuki, ko'proq qo'l urib ko'rishgan shu ishga, harakat qilib ko'rishgan. O'xshamasa turli xil yo'llarni topib topib harakat qilishgan. Bu narsa sizni ham qo'lingizdan keladi, faqat jur'at kerak, harakat qilib ko'rishimiz kerak. Shu bu suhbatimiz yozib olingan suhbatimiz boshlanishidan avval ham bir necha bor aytib o'tgan edim. Har narsani mustaqil qilishga harakat qiling, mustaqil o'rganishga, mustaqil harakat qilishga. Bu degani bilib bilmasdan qilaverish emas. Misol uchun, biladigan odamdan maslahat olingdi birinchi o'rinda.
Mana misol uchun shuni biladigan odam sifatida bevosita video orqali o'rgatyapman. Izlaninglar, harakat qilinglar. Hozirdan bugun shaxsiy kabinetni kimdir ochib berishga iltimos qilamiz. Keyin registratsiyani kimdir iltimos qilamiz. Keyin topikni kimdir o'rniga kirib topshirib bersa deb iltimos qilamiz. Doim mana shunday dangasa tomonimiz urushni boshlayveradi. Bunaqa muhitdan, bunaqa narsadan chiqishga, har narsani mustaqil qilishga, bilmaganimizni izlanib o'rganishga harakat qilishimiz kerak. Topik va koreys imtihoniga oid savollaringiz bo'lsa eshitaman. Hozir men saytga kirsam 500 deb hali internet anaqa tugayapti. Hozir hamma kirib olganiga shunaqa bo'lyaptimi bilmadim. Sayt yaxshi ishlayapti. Menimcha sizni telefoningizdan muammo. Yo'q, men noutbukdan kirib turdimda chunki. Bizda yaxshi ishlayapti hammasi misol uchun. Shaxsiy kabinetga o'tamiz. Hammasi joyida. Chiqib ketish. Yana qayta kirib ko'raylik. Hop. A, B. 7. Topik. Küçükçe 2023. Hammasi joyida bizda. Yo, menga hali bosh sahifasiga kirdik, keyin shaxsiy kabinetga bossam hali chiqib qoladi, haligi sayt ishlamay qolganda shunaqasi gapdi. Mana hozir ko'rib turibsizmi ekranni? Ko'ryapman, ko'ryapman. Bizda yaxshi kirib chiqyapti. Menimcha muammo internetda. Tushunarli. Ya hozir saytda muammo bo'lmayapti. Agar menda ham bo'lganda edi, muammo saytda bo'lardi. Demak, muammo sizda. Keyingi savol. Boshqa savollar bo'lmasa, suhbatimizni yakunlaymiz. Savol berish uchun oxirgi imkoniyat. Koreys tili topik imtihoni yoki o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, yo'llashingiz mumkin. Menda savol bor edi. Eshitaman. Moskvada ham topik imtihonlari bo'lib o'tadi. Bu bo'yicha men ma'lumotga ega emas edim, lekin bugun chat kanalimizda xabar keldi. Bu bo'yicha ma'lumotga ega inson bor ekan. Aytayaptilarki, bo'ladi, lekin Rossiyani hamma joyda ham bu bo'lavermaydi. Bu imtihon Novosibirsk, Kazan, Moskva, Sankt-Peterburgda, yana bir ikkita shaharlarda bo'ladi. Eyda registratsiya ertaroq boshlanadi. Bizga qaraganda tezroq surishtirib registratsiya qilmasangiz qolib ketasiz. Saytlariga kirsangiz, email adreslarini yozadi, anketa to'ldirib jo'natasiz. Ha, demak bu yerga anketa orqali registratsiya qilinar ekan. Kazanda bo'lar ekan demak. Ha, demak bo'lar ekan. Aytyaptiki, Rossiyada topik imtihoni bo'lsa, deyilyapti. Ha, bo'ladi, lekin men Novosibirskda topshirmoqchi bo'lganimda email hujjatlaringizni va anketalarni tashlang degan, to'lovni kartasiga tashlab berganman. Karantin payt edi. Ko'rib, chiqib chet ellik olmaymiz ekan. Hukumat ruxsat bermadi deb kirgazmagan imtihonga. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Bu tajribasi, bevosita tajribasi bor boshidan o'tganlarni fikrlari edi. Lekin bevosita man Rossiyada topik registratsiya qilib ko'rmaganman. Bu bo'yicha tajribaga ham ega emasman. Ko'proq shu Rossiyada topik atrofida qiziquvchilardan ma'lumot sizlarga maqsadga muvofiq. Rahmat. Keyingi savolga o'tamiz.
Doğru yazıp bana. Bu pikoloş ya. Yetmiş sekizinci topik ilan var ekan. Saytları var mı ki? Rakamı var ekan, telefon rakamı. Plus yedi. 495 787 0748 ekan. Batafsil malumatın şu rakamları kongru okulu bol şeyden mümkün ekan. Yana savollar bo'lsa eshitamiz. Moskva 17-chi universitetmi? Yaxshi ko'rinmayapti bizga. Ha, Poppy Glossier deb yozib ko'ring, saytga Google'ga chiqadi. Mana shunday shunchaki yozib ko'rdim. Registratsiya qilish uchun O'zbekistondan qildirsa ham bo'lursa kerak ya. Saytga kirib yoki naqani qaysi davlatda turgan bo'lsa o'sha joydan qilish kerakmi o'sha joyga? Menimcha ahamiyati yo'q bo'lsa kerak. Endi mana bu 87 bo'yicha ham e'lon chiqibdi. Keling o'qib ko'ramiz. Moskva nima degan? Lustopna Donuk Qazanda va Lustopna Tonu. Shunaqa joyida bo'lar ekan. Rostov shekilli menimcha. Lostop Nado Nuhan Nado Nu Hakkyo köyü ekan. Üçte yerde bolar ekan. 87. Mana bu fayllar ekan. Ko'chirib olib. Moskvaniki bu yerga bu yerga yüklab olib. Murojaat qilsa bo'lar ekan batafsil. Hop. Keling, shularni ko'ramiz. Asosiy ekranga saqlab oldik ma'lumotni. Moskva haqida ko'rib chiqadigan bo'lsak, mana bu e'lon ekan. E'lon bu to'lov ekan. Vonsoz ekan, to'ldirish kerak. Bu nogironlar uchun maxsus ekan. 87 Moskva bo'yicha e'lonni ko'rib chiqamiz. Bu saytni linkini video ostiga yozib qoldiraman. Shu orqali kirsani ham bo'ladi. Bu Moskvada bo'ladigan topik imtihonini e'lon ekan. Topik 1 ga 210 kishi, topik 2 ga esa unga ham 210 kishi olar ekan. Chopsu vaqti 18 yanvardan 26 yanvargacha ekan. Hop. Moskva Hangu Hakkyo'da leksiyalar zalida bo'lar ekan. Topik 2, 2,5 ming rubl, topik 1, 2 ming rubl ekan. Muhimlari. Hop. Kerakli narsalar 3-4 rasm, 2 ta to'lov va shaxsni tasdiqlovchi hujjatingiz kerak ekan. Natija 25 mayda hammada bir xil. Hop. İmtihan 9 sentyabr. O aprel adresi bu. Chetnov fuqarolari topshirsa bo'larmi? O'qituvchi ma'lumotini izlayapman. Tutki qanday o'tilishi ularni olib kirib bo'lmaydi. Baribir shu raqamga qo'ng'iroq qilish kerak ekan. Batafsil ma'lumot uchun kimlar topshirishi mumkin mumkin emas haqida ma'lumot yo'q ekan. Keling, saytga kirib mana bu zip fayl ochish bilasizmi? Buni telefon hozirgi telefonlar ham ochadi. Mana bu Rostovdagisini ham yuklab olyapman. Va
qozonda bo'ladiganda ham faylini yuklab olyapman. Buni alohida kanalga tashlab beraman. Batafsil ma'lumotlarni. Shu kazandikkina tashlab berasiz. Uchalasini ham kanalga tashlab qo'yaman. Assalomu alaykum. Hozir shu shaxsiy kabinetga kirib, qaytib chiqib ketiladi xolosmi? Birorta joyini bosilmaydimi? Shaxsiy kabinet ochganlar, allaqachon ochib qo'yganlar, bir bor kirib, shaxsiy ma'lumotlaringni tekshirib qo'ying, turganligi, ishlayotganligini. Ochmaganlar esa ochib tayyor qilib qo'yishimiz kerak. Registratsiya 19-yanvar kuni 19:00 da boshlanadi. Registratsiya qilish bo'yicha master-klass darsimiz 16-yanvar kuni o'rgatib qo'yaman. Ya'ni imtihon 3 kun qolganda registratsiya qilishni ham o'rgatib qo'yaman. Mana bir Turkiyada ham tanishim bor edi, shogirdim bor. Shu shogirdimiz registratsiya qilayotgan paytlarida u yerga ham olib borib topshirish kerak ekan. Qog'ozini to'ldirib yoki email orqalimi deyishdi. Saytda registratsiya bo'lmas ekan qaysi ko'p davlatlarda negadir. Bizda saytda, Moskvada ham shu email orqali ekan. Emailini topolmadik lekin boya. Email savol berib bo'lganlar mikrofonni o'chirib olamiz. Shovqin kelyapti. Yaxshi. Saytda yo'q ekan. Email ham yo'q ekan. Shu raqamga qo'ng'iroq qilar ekansizlar. Batafsil ma'lumot uchun. O, Moskvada ham topshirsa bo'lar ekan mening uchun. Yangilik bo'ldi. Bugunni yangiligi bo'ldi. Hiç işim düşmeyen narsaya köpem aralaşıp kızıp görmezdim. Hop, keyingi savol. Rasmi almashtirsa, masalan 3 oydan keyin almashtirib qo'yish kerak ekanmi? Uch yuz rasmni aldi. Kirib almashtirib qo'yish kerakmi yoki tursa bo'ladimi shu rasmlar? Qo'yganingiz maqsadga muvofiq. Yangilab suratingizni. Misol uchun tashqi qiyofangiz o'zgargan bo'lishi mumkin. So'nggi paytda O'zbekistonda bo'lgan topik imtihonida firibgarlikka qo'l urayotgan o'zbeklar ko'payib boryapti. Buni bevosita qo'lga tushib qolgandan keyin ham koreyslar tahlil qilyapti. Qancha biz firibgarlik qilganimiz sari ular ham tartib intizomni kuchaytirib boraveradi. Qattiq turib boraveradi va haqiqiy topshirgani borgan odam ham mana shu tartib intizom kuchaygani hisobiga kirolmay qolishi mumkin. İlacı boricha misol uchun soqol bilan tushgan rasmingiz bo'lsa soqol qo'yib borganingiz yaxshi. Soqolningizni olib tashlab rasmga tushib qo'ygan bo'lsangiz olib tashlab borganingiz yaxshi chunki rasmda katta farq bo'ladigan bo'lsa kiritmaslik xavfi bor. Keyingi savolga o'tamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Video yuklab qo'ya olasizmi? Albatta, ushbu dars tugagandan keyin videosini gruppaga tashlab beramiz. Oxirgi savol. Menimcha yetarlicha suhbatlashdik. Hozir men yana internet yaxshilab kirib ko'rdim. Ali boshda bosh sahifa turadi-yu, shunday kirib ko'rib bossam, xullas ichki server xatosi, bin nimalar deb chiqyapti-yu. Shunga qanaqa maslahat berasiz? Hop, Telegram'ga oxirgi postga biror narsa yozib qoldiring-da nimadir. Hansisiga o'zim yozaman. Xo'p, hozir. Ostiga yozsangiz, o'z kunini mana bu xabar qoldirish eng tagiga yozasiz. Spam bo'lib qolibman, yozolmayapman Mana postni ostiga yozib bo'lmayaptimi? gruplarga. Yozolmayapman, spam deb chiqyapti. Tushunarli. Unda chettingchangga Telegram linkingiz bormi yoki nomeringiz? Bor. Shuni yozing. Hozir.
yozib qoldirsangiz alohida o'zi aloqaga chiqiladi. Bu bo'yicha muammoni hal qilishda yordam beramiz yoki Telegram kanalimizda adminimiz linklari ham turibdi. Shularga ham xabar berib aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Qolganlarga esa hammaga rahmat. Bugungi ushbu master class ham deb bo'lmaydi, oddiy narsa. O'zbekcha turibdi tayyor, so'ralgan narsalarni kiritsam ham bo'ldi. Ushbu mazmunli suhbat uchun hammaga rahmat. Kimgadir foydasi nafi tekkan bo'lsa bundan xursandmiz. Keyingi jonli suhbatimiz 16-yanvar kuni bo'ladi. 16-yanvar kuni soat O'zbekiston vaqti bilan 19:00 da. Endi shaxsiy kabinet ochib bo'lganlarga qanday registratsiya qilish kerakligi, registratsiyada nimalarga ahamiyat berish kerakligi, muhim o'rinlar haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Hammaga rahmat. 16-yanvar kuni ko'rishguncha. Rahmat sizga.